Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed ellezî senne lenâ kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teala'ya hamdü senalar bolsun. Ramazan ayı keçelerini bedar ötkazmakını bizlerge sünnet kılgan Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ya salavat ve selamlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşe'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Allah subhanahu ve ta'ala büyük Ramazan ayıda umut bilen tutuyatken rozalarımızını dergahıda kabul eylesin. Bu ibadetke ecrini, sevabını köpeytirip versin. Ve kıyamet günü de tutken rozalarımızını özümüzge şefaat çıkırsın. Büyük Ramazan ayının uluğ keçeleri de kılıyatken teravih namazlardaki hatma kurallarımızını dergahıda kabul eylesin. Kur'an-ı Kerim'ni bu dünyada bizge şefaat çıkırsın ahiretçe. Bu dünyada bizge hidayet çıkırsın ve ahirette şefaatçi eylesin. Yaşı niyet bilen otkazayatken marifi sohbetlerimizni hem hammamız için manfaatli buluşunu nasip etsin. Azizler, Allah'ın ahirgi ve mükemmel dini, kıyamet geçe baki kalıcı dini, berçe zamanlar ve mekarlarda insaniyetke iki dünya saadet yolunu körsatıp berucu din, İslam, Allah'ın insaniyetke kılgen ahirgi ve en büyük argümanı tartıgıdır. Bu din hemimizni, baktımız, saadetimizni manbasıdır. Cümleden mana şu din, akide, şeriat, tarikat bablarına bölünedi. Akide babıda itikad kılışımız lazım bulgen barca gereklik malumatlar en doğru esasda takdim kılıngan. Şeriat babıda amal kılışımız lazım bulgen barca narsalar tertipli güzel tarzda takdim kılıngan. Ruhi terbiye, ahlak babıda hem kalbimizni poklashimiz, ahlakımızni güzelleştirişimiz ve şunga o'xshash ruhi terbiyege ait barcha talimatlar tertip bilen güzel ravishda takdim kılıngan. Ushbu talimatlarını o'rganib ularga amal qilish biz uchun katta baxt, büyük saodatdir. Ayniqsa aqida bobidagi ta'limotlar eng go'zal ta'limotlar. Insoniyat tarixida hali bunga o'xshashi uchramagan oson, yorqin insoniyatni aqidasini pok saqlab turadigan aqli tarafını doğru saklap duradigan ilahi talimatlar majmuasidan ibarettir. Mana şu akideni örgengen bilgen adamlarını bu dünyadaki hayatı hem güzel buladı, ahiretteki hayatı hem güzel buladı. İslam akidesi saf akidedir. Cüde sadde barca insaniyetini doğru yolga başlaydigan hidayet mayağıdır. İnsan İslam akidesi de buladigan bolsa tasavvuru doğru buladı, hayali pakize buladı, hamma taraftan fakat ve fakat doğru, adilane, güzel fikir bilen, akide bilen, itikad bilen yaşaydı. Mana şu akidesi, itikadı, tasavvuru dünyanı unga go'zal ko'rsatadi.
va dunyoda yashashini go'zal tarzga keltiradi. Shu aqidadan og'iladigan bo'lsa, inson bid'atga botadi, xurofatga botadi, noto'g'ri fikrlar botqog'iga botadi, miyasi aylanadi, qilayotgan ishlari chilparchin bo'ladi. Ana, mana shu ma'noda siz bilan biz o'zimizning dinimizni aqida bobini juda yaxshi o'rganishimiz kerak. Ana o'sha aqida bobidagi ta'limotlar bo'yicha siz bilan biz mu'min musulmon bandalar ko'proq g'ayibga ham iymon keltirishimiz kerak bo'ladi. Mu'min musulmon ummatni sifatida Alloh taolo Qur'onda yu'minuna bil g'ayb degan. Bu ummat shunday ummatki, g'aybga iymon keltiradilar. Ya'ni g'ayb degani ko'z bilan ko'rib bo'lmaydigan, qo'l bilan ushlab bo'lmaydigan, quloq bilan eshitib bo'lmaydigan, burun bilan hidlab bo'lmaydigan, his qilib bo'lmaydigan, his qilish a'zolari bilan idroq qila olmaydigan narsalar. Allohga bizning iymonimiz bor, o'zini ko'rganimiz yo'q. Va boshqa bir nimalarni qilganimizda faqat aqlimizni ishlatib dalolatidan Allohni taniymiz, iymon keltiramiz, u zotga muhabbat qilamiz, u zotdan qo'rqamiz, u zotni amrini tutamiz, qaytarganidan qaytamiz. Va shunga o'xshash farishtalarga bo'lgan iymon va boshqa ko'pgina iymon masalalariga g'aybdan biz ishonamiz. Endi shu g'aybiy narsalarni ichida yana undan ham g'oyibrog'i, hattoki aqlni ishlatib, sezgini ishlatib ham idroq qilmaydigan holatlar bor. Misol uchun o'lim va undan keyingi bo'ladigan ishlarni hech kim hech qanaqa dalolati yo'q. Odam o'lib qoldi. Xo'p, o'lib qolgandan keyin nima bo'ldi? U odamda nima bo'lyapti? Hech kim bilmaydi. Oborib qabrga ko'mib kelindi, hech kim bilmaydi. Uni faqat tanasini chirilgani bilinadi xolos. Lekin boshqa holatlar qanaqa bo'lyapti? Hech kim bilmaydi, bila olmaydi ham, bilishi ham mumkin emas. Xo'p, mana shunaqa narsalarga iymon qanaqa qilib keltiriladi? Agar odamlarni o'ziga qo'yib berilsa, bunaqa narsalarda hamma xayoliga kelganini gapiraveradi. Xayoliga kelgan nima kelsa gapiraveradi. Menimcha, menimcha deb gapiraveradi hammasi. Hozirgi kundagi gaplarni hammasi shunaqa menimcha. Bitta Darvin degani o'tirib olib, ozgina ichib olib, o'ylagan, xayol otiga minib chopgan. Maymunga qarab, maymun odamga o'xshar ekan, sekin ishlab odam bo'lib qolgan bo'lsa kerak deb. Demak, maymun odamdan, odam maymundan tarqagan degan g'oyani tarqatgan. Boshqa gap yo'q. Hech narsa yo'q. Shunga o'xshagan hozirgi kunda nazariya deb aytilayotgan dunyoni tarixiga oid, insonni yaratishiga oid va boshqa narsalarga oid nazariya deb aytilayotgan gaplar hammasi taxmindan, xayoldan, xayol bo'lgandan ham xom xayoldan iborat. Ana shu xom xayol insoniyatni uzoq asrlar davomida band qilib kelgan. Islom kelguncha. Ana mashhur musulmon allomalaridan Hujjatul Islom Muhammad al-G'azali rahmatullohi alayh shu fikr sohasida odamlarni o'zlariga qaratib turgan faylasuflarni ta'limotlarini o'rganib ana o'sha ulardan ham kuchli darajaga kelib turib g'aybiy narsadagi bularning gapini hammasi bir pul ekanligini isbot qilgan. U kishining Tahofutul Falasifa degan mashhur kitobi bor. Ana shunda takafu'ul adillati ala qidami zamani wal makan. Takafu'ul adillati ala hudusil alami va qidamihi degan bir qancha mavzularni yozganlar. Misol uchun zamon, makon aslida bormidi, keyin paydo bo'lganmi? Qadimdan insoniyatni avvalidan faylasuflar sinib tortishgan. Birov makon va zamon qadimdan bor degan. Ikkinchisi yo'q, keyin paydo bo'ldi degan. Qadimdan bor degani
Mani qadimdan bor deganimga dalilim manimcha mundaqa deb o'zini xayolini aytgan. Bunisi men keyin paydo bo'ldi deganim manimcha munaqa bo'lgan deb bu ham aytgan. U bunga aytgan, bu bunga aytgan. Ular o'lib ketib orqasidan kelganlar yana shuni davom ettirishgan. Undan keyin Yunon faylasuflariga kelgan, undan keyin boshqalariga kelgan va Imom G'azolining vaqtigacha yetib kelgan. Imom G'azoli aytadi, shuncha yil tortishibsizlar. Uningni gapi ham to'g'riga o'xshaveradi, buningniki ham o'zingnikiga. Lekin insoniyatga nima qilib berdinglar? Quruq safsatadan boshqa hech narsa yo'q. Bittang dunyo qadimida deyapsan, bittang keyin paydo bo'lyapti deyapsan. Nechi-nechi avlod faylasi buni tortishib oxiriga yetmayapsan, yana kelyapti. Yana davom etaveradi. To'xtanglar. Bu yerda odam o'zini bilish kerak. Odamga Alloh taolo bilim vositalarini berib qo'ygan. Ana shu vositalarni demak ishlatib bilim olishi bor. Bu bilim olish narsalari insonni his qilish a'zolariga bo'ysunadigan narsalarda bo'ladi. Ko'zi ko'radi, qulog'i eshitadi, qo'li ishlaydi, ushlaydi, burni nima hidlaydi, og'zi ta'mini biladi. Mana shularni bahs qilinglar. Mana shunda bahs qilib ularning xususiyatini o'rgansalaringiz o'zingizga ham insoniyatga ham foyda keladi. Lekin o'zing yo'q joydagi, xayoldagi narsani tortishib nima qildilaring? Hech narsa yo'q. Hamma xayolida borini gapiraveradi. Shuning uchun xayolida bo'ladigan, ya'ni insonni idroq doirasidan tashqari g'aybiy narsalar. Buni chetdagilar metafizika deydi. Metafizikaga oid narsalarni inson bahs qilib topa olmaydi. Shuning uchun to'xtatish kerak. Bu boradagi ilmni Allohni o'zidan olish kerak. Dunyoni yaratgan zot, hammasini ushlab turgan zot nimaligini o'zi biladi, xabarini berib qo'yadi. Inson o'zini qobiliyatidan tashqari narsaga urinib, xayolini, mehnatini, umrini, fikrini zoya qilmasin. O'ziga foydali narsalarga urinsin. Mana men sizlarga misol keltiraman deydi Imom G'azoli. Olov paxtaga tutsam yonib ketyapti paxta. Temirga tutsam yonmayapti. Nima uchun? Shuni o'ylanglar. Topinglar shuni. Shuni topinglar. Shu olovni paxtaga tutganda paxtaning kuyishi, paxtaning qobiliyati borligidanmi yo olovni kuydirishidanmi? Aniqlanglar shuni. Temirga tutganda nimaga kuymayapti? Buni ham aniqlanglar. Shunda insoniyatga bir foyda keltirasizlar degan va u kishini mana shu buyuk falsafasi insoniyat tarixida tajribiy ilmlar degan bugungi kungi ilmlarga asos solgan. Imom G'azolining shu gapidan keyin musulmonlar ana shu laboratoriyalar qilib hamma narsani tekshirishni boshlashgan. To'g'ri, bu paxtani kuydirib ko'raylik-chi, nima bo'lyapti? Temir nimaga kuymayapti? Mana u nima bo'lyapti? Nimaga mana u odamga mana u qorishmani ichirsa yaxshi bo'lib qolyapti? Demak, bunda xususiyati bor ekan, buni o'rganaylik deb dunyoni tajriba ilmlarga to'ldirishgan. Hozirgi Ispaniya, Portugaliya, Fransiyaning janubiy qismlari, Shveysariya, Italiyaning bir bo'laklarida 800 yil davomida Andalus davlati degan musulmon davlati hukm surgan. Ana shu yerning ulamolari mana shunday ixtirolarni qilgan. Ularni ko'rgan Yevropaning odamlari kelib, bulardan o'rganishni boshlagan. Shunda cherkovni ochig'i chiqqan bizi bolalarimiz ana u ko'prlarni oldiga borib musulmonlarni nima nobokorlikni o'rganib kelyapti. Ularni ushanglar, kuydiringlar deb Galileo Galilei boshqalarni o'shunda kuydirishgan. Keyin baribir ular kelib musulmonlardan o'rganib, ular taraqqiy etib ketdi, musulmonlarni qirishib oldi. Shu bilan musulmon olami bu ilmdan chetlab qoldi. Musulmonlardan o'rgangan ilmni Yevropaliklar rivojlantirib hozirgacha kelishyapti. Bizda nima bo'ldi? Bizda endi ana o'sha narsalar haligi aytganimizdek markaz bo'lgan Andalusda musulmonlarni bitta qo'ymay qirishdi. Boshqa ahvol nima? Noto'g'ri bir holatga tushib qoldi. Haligi tajribiy ilmlarni demak uriniylar g'aybiyotni Allohning o'zidan olish kerak degan qoida asosida islom aqidasi shakllandi. Qur'onda kelgan oyatlarga binoan Allohni tanish, o'zotni sifatlarini bilish,
alam nimadan iborat ekanligi, inson zoti kim, hayvonot olami nimadan iborat, nabotat olami nimadan iborat, hammasini demak aqidasi, farishtalar, qiyomat kuni, qazo-i qadar va boshqa-boshqa aqidalar oson ravishda, go'zal ravishda insoniyatga taqdim qilindi. Ana o'sha Allohdan oladigan xabarlar ichida eng nozigi avvalgi aytganimizdek g'aybning xabari. Insondan g'oyib narsaning xabari. Misol uchun inson o'lgandan keyin nima bo'ladi? Qiyomatda nima bo'ladi? Ertaga nima bo'ladi? Indinga nima bo'ladi? Mana u odam bugun mana qilib yuribdi, ertaga oqibati nima bo'lar ekan? Ish qilmoqchi ishi yurishib ketarmikan, yo'qmikan? Mana bunaqa savollar, g'ayblar faqat Allohning o'ziga. Allohning o'zi biladi, hatto payg'ambarlar ham bilishmaydi, illa Allohning o'zi bildirsagina biladi. Mana shu aqida bilan islom ummati yashadi. Lekin dindan uzoqlashganda, aqidani quvvati yo'qolganda, ummat ma'rifatdan mosuvo bo'lganda, savodsiz bo'lganda har xil bid'at xurofatlar qo'shildi. Jumladan bugun siz bilan biz gaplashmoqchi bo'lib turgan masala folbinlar masalasi ham yuzaga chiqdi. Musulmon ummatidan g'aybga iymon keltirishi bilan boshqalardan ajrab turadigan ummatdan fol ko'radiganlar chiqdi. Folga ishonadiganlar chiqdi. Katta musibat yuz berdi. Holbuki bu narsani Rasululloh akram alayhissalotu vassalom o'zlari yo'q qilgan edilar. Folbinlikni kofirlik deb e'lon qilingan edilar. Fol ochish kufr degan edilar. Uni tasdiqlaganlar ham kofir bo'ladi degan edilar. Shuncha hadislar turib, Rasulullohning shuncha ta'limotlari turib, islom ummatining shuncha iymon e'tiqodi turib, yana ularni ichidan haligi xohlatlar chiqdi, bugungacha davom etib kelyapti. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom kim folbinga borsa va uni aytganiga ishonsa, Muhammadga nozil qilingan narsaga kufr keltiribdi deganlar. Folbinga borib, fol ochib qo'ying deb, folbin ertaga u bo'lasan, bu bo'lasan desa, shunga ishonib yurgan odam Rasululloh alayhisolatu vassalomga tushirilgan Qur'onga, shariatga, islomga kufr keltirgan bo'lar ekan. Ana. Boshqa bir hadisda aytadilarki, kim folbinga borib, fol ochtirib, unga ishonsa kofir bo'ladi. Borsa u ishonmasa 40 kun namozi qabul bo'lmaydi dedi. Ishonmasa ham bo'ldi, bu qolavermas ekan. Borganini uchun javobgarlik bo'ladi. O'sha paytlardagi demak pol ochish holatlarini ham Rasululloh akram alayhissalotu vassalom hadislarida bayon qilib berganlar. O'sha vaqtdagi pol ochishlardan biri iyofa der ekan, qush orqali pol ochilar ekan. Qushni sayrashidan, qush bunaqa sayrayapti, sanga u bo'ladi, bu bo'ladi deb polchi pol ochirganga gap aytar ekan. Qushni harakatlaridan aytar ekan. Arablarni tatayyur degan, ya'ni qush uchirish ma'nosidagi degan folbinligi bor. Unda o'sha butxonalarni sodinlari deydi, ushlab turadigan rohiblari pol ochadi. Birov kelib, men safarga chiqmoqchiman. Bir pol ochinchi chiqaversammikan yoki chiqsam bo'lmasmikan deydi. Desa, haligi folbin qushni olib keladi. Bo'pti, hozir qarab tur. Sani poringni ochamiz deb qushni uchirsa, qush osmonga qarab ko'tarilib turib, o'ng tarafga uchib ketsa, poring yaxshi chiqdi, jo'navor safarga deydi. Chap tarafga uchsa, yo bo'lmaydi. Qush chap tarafga uchdi, borsang bir balo bo'ladi, safarga borma qol deydi. To'g'riga uchsa, pol bo'lmadi, yana boshqa ochamiz, chiqar puldan deydi. Mana shu. Yoki istiqsom bil azlam Qur'onda kelgan. Ya'ni ki cho'plar bilan qismatni nima qilish? Aniqlash. Bir katta kamonni o'qini solib yuradigan o'qdonga o'xshagan idishi bo'ladi.
Çünkü o şu kemanga okşakan derselerini sap koygan. Palaçır uç gelip, bana palaç koyayım. Bir iş kımakçımen, kısamlıkın, kımasamlıkın. Bu oldu. Çıkar bundan, bulunu aladı. Halegini ap gelip, aylantırıp, durup tarttıydı. Halegi bitti çöpünü tartadı. Çıksa, Allah, Rabbim bana buyurdu degen yazıp olsa, ha buyurup da kılavur deydi. Yani çöpünü kaytarı sap koyadı. Yani brokası aldıydı çöpüle. Agar çöpünü tartkende, mani qaytardi Robbim degan yozuvli chop chiqsa, yo'q, qaytaryapti Xudo, sen buni qilma deydi. Chopni tortganda hech qanaqa yozuv yo'q chiqsa, yana pul berasan ekan bu chiqmadi pol deydi. Ana shunaqa follarni qilishgan. Chiziq chizish bilan pol qilishgan. Ya'ni pol ochishgan. Va shunga o'xshagan bir qancha polbillikni turlari bo'lgan. O'sha vaqtlarda, jahiliyat paytida, islomdan oldingi paytda Rasul Akram aleyhissalatu vesselam bana şu falbilliklerini hammasını kaytar geldiler. Hammasını kaytar geldiler. Yıldızlarga, Osmandagi mavcudatlarga karab palatçilerinde hem müneccimler bugün ana ularını hem Rasulullah aleyhissalatu vesselam kaytar geldiler. Kezebel müneccimune velav sadaku de geldiler. Eğer ular rast etsen barbir kezzaptır. Aytgani rost chiqyapti, lekin ishonmadaring kazzob bu. Ana, mana shunday qat'iyat bilan iymoni ketadi, kofir bo'ladi. 40 kungacha o'qigan namozi qabul bo'lmaydi, 40 kungacha qilgan duosi qabul bo'lmaydi kabi qaytariqlar bilan Rasul Akram alayhisolatu vasallam ummatlarini ana shunday Allohni bizga joriy qilgan aqidasiga teskari, Allohga shirk bo'lgan va boshqa gunohlarni o'zida mujassam qilgan folbilliklardan qaytarganlar. Musulmon ummati qaytgan. Allohga bo'lgan sof aqidasi bilan yashagan, shariatni ko'rsatmasi bilan yashagan. Lekin ming afsus bo'lsinki, ta'limotlardan uzoqlashish, johil bo'lib qolish, diniy ta'limotlarga e'tibor bermaslik qo'yilish oqibatida yana bu narsalar qayta paydo bo'lgan. Hozir kunda o'sha folni turlaridan hammasidan bor. Hozir qush uchirishmaydi. Kichkina mayna qushlarni qafasga solib qo'yib, bu yoqqa 5-10 ta xatni har xil qilib yozib qo'ygan. Olib aralashtirib qushga tutadi. Qush cho'qib bittasini olsa, mana seni toliging shu deydi. O'zi yozib qo'ygan buni. Uyda o'tirib o'zi yozib, o'rab ko'rinmaydigan qilib qo'ygan xatni. Hamma ishonsa bo'laveradigan o'rtacha gaplar bo'ladi. Yo kasal olasan yo sog' bo'lasan. Ana uni olgan sodda, ha shunaqa ekan, yo kasal olmagan, yo sog' qolmagan topdi deydi. Va shunga o'xshagan u yoqqa ham bu yoqqa ham burilaveradigan gaplarni yozib qo'yilgan. Uni hariga qushi bilan o'tiradi. Kelib menga palochi qo'ying deb pul beradi. Demak, hariga xatlarni aralashtirib tutsa, qush cho'qib oladi, yana aylantirib yana tutadi, uchinchisini yana olib beradi. Ana kuş bilan pol açış. Hop çizik çizik bilen pol açış yaptı. Taşlarını koyup uyağı bir yaka sürüp pol açışladı. Oynayılıkan kartanı koyup, tezgarı koyup açıp adamların talihini açış yaptı. Kimdir kafını karaptırıp kafıdan topamam deydi. Balabatlarının hamması var. Hamması var. Mumum ben, Müslüman ben degen adamlar şunlarını aldı ki parayı. O'zlari esa qoida qilishib olgan. Polga ishonma, polsiz yurma. Gapni qarang. Insoniyatning aqliga, zakovatiga, or nomus bo'lgan gap-ku bu. Qana qilib o'shanmagan narsasiga o'zi yurmay qo'ymasligi kerak. Polga ishonma, polsiz yurma. Bunaqa ahmoqona qo'shtirnog'ichidagi hikmatlar insoniyat uchun or nomus. Qana qilib o'zi ishonmagan narsaga o'zi amal qilmay turmasdan borib qilish kerak shuni. Ana polbonman deyotganlar, ular ham musulmonman deydi. Lekin tamoman shariatga xilof, iymonga xilof, musulmonchilikka xilof ishni qilishadi. Har qanday da'volarni qilishadi. Men uni topib berganman, buni topib berganman. Odamlar biror narsasini yo'qotib qo'ysa, borib polbonga uchraydi. Ha, pulim yo'qolib qoldi.
Ha, bo'ldi. Mana o'zim ham o'ylab turdim, siz pul yo'qolgan odamga o'xshab kelyotgandingiz deydi. Usta o'rganib ketgan, har kuni nechta anqovni pulini olyapti. O'tiring deydi, o'tkizadi. Keyin ashu bir gapni aytadi. O'shini aytgan gapi qarindosh urug'ni, quda andani, yori do'stni orasini buzadigan gap bo'ladi. Men deydi, pol ko'rdim, sizi pulingizni o'zingizga yaqin bir odam olgan deydi. A yaqin bo'lmasa qanaqa endi? U bo'lgan, bu bo'lgan deydi. Bir ikkita sifatni aytadi. O'sha sifatdagi yaqinlaridan 10 ta 15 ta bo'ladi, hammasidan gumon qiladi hali odam. Mana shu olgan haqiqatan bir kuni sal g'alatiroq ko'rinadi o'zi deydi. Ana orada buzildi. Aloqa buzildi, ijtimoiy aloqa buzildi. Qarindoshlik silasi uzildi. Bu juda katta zarar bu. O'zimizda bo'lgan. Birov pulni yo'qolib qoldi. Qari odam ayoli o'tib ketganlar ekan, pulini o'zi olib yurar ekan, yo'qolib qoldi. Yo'q, pul yo'q. Polbonga boribdi. Polbonga borsa aytibdiki, "Ali pol ochganda keliningiz olgan pulni" debdi. Borib kelinni siqqanmisan, pulni o'g'irlagansan, menga polbon aytyapti. Kelin qasam ichgan bo'lmaydi. Nima desa degan, yo'q, sen olgansan berasan. O'g'lini qisgan, oxiri o'g'li bilan kelin ajrashib, oila buzilib ketgan. Bu endi ota beva, o'g'li ham unga qo'shildi, ikkovi yashashib yurgan. Bir kuni o'sha eski ko'rpalarni boshqa yoqqa olishsa, o'sha ichiga o'zi soqib qo'ygan ekan, esdan chiqib qolganiga pul chiqqan. O'zimizda bo'lgan, mana shu bugungi kunda bo'lgan narsa bu. 100 mingdir, 50 mingdir, undan ozdir, ko'pdir pulni o'zi qo'yib esdan chiqib qolgan. Turibdi puli, hech narsa bo'lgani yo'q. Polbunni gapidan bir oila buzilib ketdi. Bunaqa narsa har qadamda bor. Har qadamda bor. Odamlar qiziqda, anqovlikni qarang, borib. Polbunga aytadi, shunaqa mani qizim bo'yi yetib qoldi, sovchi kelmayapti. Shuni bir nima qiling, ha hozir pol ochamiz, o'qib yuboramiz, bu qo'yaramiz deydi. Holbuki o'sha pol ochgan o'zi beva. O'zini 3 ta qizi bor, kuyov kelmayapti. Odamlar buni o'ylamaydi. O'ylamaydi, agar shuni qo'lidan bir narsa kelsa, o'zi shunaqa qilib o'tirarmidi degan xayolga kelmaydi. Mansabni ko'tarmoqchi bo'lganlar ham boradi polbunga. Agar o'sha shuni qiladigan bo'lsa, o'zi ko'tarilib olmaydimi mansabga? O'tiribdi ona qilib. Rasvoy raddi balo bo'lib. O'ylash kerak, aqlni ishlatish kerak. Shariatda behudaga biror narsani qil yoki qilma deyilmaydi. Bu Allohning gapi. Alloh hakim zot. Har bir narsani eng nozik nuqtalarigacha million yillab keyin bo'ladiganigacha biladigan zot. Ana mana shu narsani biz yaxshi ishlab, bunaqa narsalarga mutlaqo yaqin yo'lamasligimiz kerak. Polbunlarga qarshi kurashish kerak. O'zi bormagani, men bormayapman, boshqalar bilan ishim yo'q demasdan boshqalarni ham to'sish kerak. Qarindosh urug', tanish bilish, yori do'stlarni yo'q, borma u yerga, mutlaqo musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi, kufr u deyish kerak. O'shunaqa qiladiganlarni ham qaytarish kerak. Chunki haligi gapda faqat insonlarning orasini buzish, insonlarda noumidlik ruhini tarqatish. O'sha farvonlarning gapini olib tahlil qilib ko'rilsa, hammasi shunaqa. Hammasi shunaqa, bo'lmag'ir odamni, demak, sijoatini qaytaradigan, ishi yoqmas qiladigan, bir-biridan gumon qilib, mana shu qilib qo'ygan, mani o'qigan, bu qilgan deb yomon ko'radigan, iloji bo'lsa hali-hindaqa oilalarni buzadigan, jamiyatlarning orasini buzadigan gaplar shulardan tarqaladi. Ana mana shu narsalar bizning aqidamizga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Ularni biz umuman qabul qilmasligimiz kerak. Oramizda birorta folbon qolmaslik kerak. Birorta folbonga boradigan ham qolmaslik kerak. Xo'p, unaqa bo'lsa o'sha folbonga ehtiyoji borayotganlar ishini qana qilib qiladi? Pulini o'g'ri olib qo'ygan nima qiladi? Pulini o'g'ri olib qo'ygan o'sha pulni o'g'rini qidirib topish uslublarini ishlatadi. U polbin topmaydi. O'sha o'g'rilik qilgan,
birovni haqqini olganlarni topadigan amaliy uslublar bor. Guvoh axtarish, dalil axtarish, o'shini demak biladigan odamlardan yordam so'rash, mas'ullardan yordam so'rash ishlari bilan amalga oshiriladi. Har bir ishini qilishdan oldin yaxshilab reja tuziladi. Biladigan odamlardan maslahat olinadi, o'rganiladi, keyin Allohdan yordam so'rab Allohning o'zi menga yordam beradi, ishimni oson qiladi degan yo'l bilan haligi ishga shijoat bilan urinadi. Alloh menga harakat qilsang barakat beraman degan inshaalloh beradi deb harakatini qiladi. U yog'i Allohning ixtiyorida. Bersa qachon beradi, qana qilib beradi, bermasa nimaga bermaydi? Allohning hikmatiga bog'liq. Banda Allohning aytganini qilib reja tuzadi. Azmi qaror qiladi va o'sha Alloh taolo joriy qilib qo'ygan sababiyat qonunini demak yo'lga solish harakatidan bo'ladi. Ba'zi holatlarda unaqa yo'qda nima qilishni bilmay qoladi. Bunda eng buyuk narsa istixora namozi. Istixora namozi degani yaxshilikni talab qilish namozi. Ikki ishdan orasida qoldi. Unisini qilsammi, bunisini qilsammi bilmayapti. Shunda qaysi biri yaxshi ekanligini ishorasini bilish uchun yaxshilikni talab qilish namozi degan 2 rakat namozni o'qiydi. Hamma kitoblarda yozdik. Istixora namozi Rasululloh alayhi salatu vasallam qanday o'qiganlar, qanday o'qishni tavsiya qilganlar kitoblarda bor. Ana hadis va hayotni namoz kitobiga qarasalaringiz, hammasida bor. Odamlar olib o'qib xursand bo'lib yurishibdi. Ana 2 rakat namozni o'qib oxirida o'sha duosi bor, duosini o'qib, bu namozni uyquga yotishdan oldin o'qiladi. Keyin bemalol hech narsani o'ylamay yotsa, Alloh taolo tushiga bir narsani kiritadi. Tushidan xursand bo'lib tursa, ishni qilaveradi. Tushidan ko'ngli xijil bo'lib yoqmay tursa, u ishni tark qiladi. Endi o'sha namozni o'qigandan keyin yaxshilikka ham, noxushlikka ham alomat bo'lmadi, hech narsa yo'q. Yana o'qiydi. Alloh taolo o'zi bir ko'ngliga soladi. Ana o'sha istixorani qilgan odam Rasul akram alayhisolatu vasallamning sunnatiga amal qilgan bo'ladi va ajr oladi, savob oladi va o'sha asosida olib borgan ishi ham inshaalloh xayrli bo'ladi, barakotli bo'ladi. Ha o'sha ishni qiladimi yo qilmay tark qiladimi, baribir ikkisiga ham savob oladi, ajr oladi, xayr baraka bo'ladi. Ana xulosamiz shu. Bizning aqidamiz eng sof aqida, eng to'g'ri aqida, eng oson aqida, eng ravshan aqida. Shu aqidani joriy qilgan hukmi g'aybiyotni Alloh taoloning o'ziga havola qilishdir. Biz g'aybni bilishni da'vo qilishimiz kufrga aylanib qoladi. Da'vo qilganlar kofir bo'ladi. Ularga borib g'aybni bilib ber deganlar ularning sherigi bo'ladi. Ana o'sha narsani biz qilmasligimiz kerak. Mana shu yaqin oylarda 2 oycha bo'ldi. 2 oycha bo'ldi. Rossiyani tib bo'yicha mas'ullardan katta bittasi bayonot e'lon qildi. Bayonotda nima deyapti? Rossiyada 1 yilda folbinlar, ekstrasenslar, yana o'zlarining gapini aytibdi, gadarshik, ana u ham bor u. Gazetalarda chiqadi. Talayni yulduzga qarab belgilaydi. Yo'q, nimasi? Astrolog, astrologik nimalar, bashoratlar. Mana shularga odamlar, davlat emas. Odamlar sarflagan pul 30 milliard dollar bo'ldi, deyapti. Folbinga, ekstrasensga, astrologga. Astrolog deganimiz yulduzga qarab fol ochadiganlar. Bular ham oldin ham bo'lgan, hozir ham bor. Shularni har gazeta, ko'p gazetalar odamlarni qiziqtiraman deb shuni kundaligi ham chiqadi, haftaligi ham chiqadi, oyligi ham chiqadi. Ana o'shini aqidasi yo'q, tushunmagan odamlar o'qib olib, menga u bo'lar ekan, menga bu bo'lar ekan deb yuradi. Ular yulduzdan qarab odamni talayini belgilarmish. Yulduzlar bu odamlarni boshqarib turar ekan, Alloh emas. Burjlari bor, o'sha burjlarga tug'ilganlar, o'sha burjga nima desa, shu hayotida bo'lish kerak ekan.
bizi gazetelerden çıkıyor yatıp dışı. O şu oruçlarının ozu çüngelleri, bu ahir zarar ki o, cemiyetini yemir yaptı ki o, adamlarının akidesini buzu yaptı, adam gazeteden çıkar yaptı, de, dot sal yaptı oruçlar. Yazıp koyayım ben kitap yazdım şimdi, yazdım şunu. Haligi adam haligi ahmet yaptı. O şu astrolog, münaccim, palbın, ekstrasens, bala, battarlarga, rasiyelikler, bir yılda 30 milyar dolar hisoblar ekan. Sarflar ekan. Haligi tıp xodimi aytadiki, biz tıp uchun harakat qilib, kasallar bilan kurashishdan ko'ra bular bilan kurashib halok bo'lyapmiz deydi. Tıp yürüşmeye kaldı bularının balansıdan deydi. Adamlar o'zlariga ketyapti deydi. Doktorga borsan, dela tuzadi, yarım soat so'rab yozadi, yotqizib qo'yadi, u yog'ini ko'radi, shunga odamlarning toqati yo'q. Borib tuzalding ketdi desan, ketaveradi shu. Tuzalib qoldim deyveradi. Endi o'sha 30 milliard sarflaydi deb bayonot bergan kuni bitta siyosiy sharhlovchi o'zini eshitirishni boshlashdan oldin aytibdi. Bugun balanchi deydi. Shunaqa ekstrasens folbin munajjimlarga 30 milliard dollar sarflanadi Rossiyada dedi. Agar o'sha 30 milliard hozir bo'lganda Gresiya bilan ana Kiprni muammosi hal bo'lar edi deydi. Ko'ryapsizmi? Ikkita davlat quladi. Ikkita davlat. Ikkita davlatni qulashdan saqlab qoladigan mablag'ni rossiyaliklar polbinlarga beryapti ekan. Bu qancha zarar? Shu 30 milliardni o'sha odamlar o'zini sog'lig'i uchun ishlasa bo'lmasmidi? Tibbiyotga ishlasa bo'lmasmidi? Bizda ham hisoblasak shu. O'sha polbinga boraman degan yo'l kirasi ham shu sar. Polbinga bergan puli ham sar. O'tkazgan umri ham pul. Aqidasini buzilgani kufr. Zararını qanchaligini qaranglar. Qancha zarar. Bugungi kuniga, oilasiga, o'zining iqtisodiga, oxiratiga zarar. Koni zarar narsa. Shunga odamlar o'zini uradi. Ana, mana shunaqa narsalardan biz ehtiyot bo'lishimiz kerak. Musulmonligimiz bilan faxrlanishimiz kerak. Aqidamiz bilan faxrlanishimiz kerak. Ana shu aqidaga va dinga munosib insonlar bo'lishimiz kerak. Ana undaqa adashishlar kufur, günah işlerge hiç kaçan yakınlaşmazdık. Daima hayır baraka bilen buluş, paydan buluşumuz gerek. Allah Subhanahu ve Teala barçalarımızını, saf İslam akidesini, itikadçıları buluşumuzunu, akidemiz daima musaffa buluşunu, Allah'ın Kur'an'ı, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti esasındaki saf akide bilen yaşap barışımız, yaşap ötüşümüz, ahirette ham yüzümüz yorug bo'lishini nasip etsin. Aqidamizga futur yetadigan barcha narsalardan, jumladan folbinlar, munajjimlar va boshqa shunga o'xshash aqidaga zid bo'lgan insonlarga murojaat qilishdan o'zi saqlasin. Ana shu adashgan insonlarni ham Alloh taolo o'zi hidoyatga boshlasin. To'g'ri yo'ldan yurib, musulmonchilik aqidasiga kirib, o'sha aqidani aytganini qilib, odamlarni aldab pulini olishdan o'zlarini cheklasinlar. Adashib ularga borib qo'yganlar tavba qilib, to'g'ri yo'lga tushib, bundan keyin bunday ishlarni qilmasliklarini Alloh o'zi nasib va rozi qilgan bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahim. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها
Amin. Ya Allah, Ya Rabbel Alemin. Bizi aciz bendelerin, büyük Ramazan ayının keçelerinden biri de o zeyni uylarından bir uyub olmuş usbu mübarek mescidde teravih namazıda kelamin Kur'an'ını hatim kılarak sonunda dua kabul buluş umudida turgan bendelerin dua kabul buluş mekanıda dua kabul buluş fırsatıda dua kabul buluş halatıda özünde acizane kollarımızını kötarıp dualar kırmaktamız. Parvardigara bu dualarımızın husnu kabul eylegen. Gündüzleri tutuyatken rozalarımızda kabul eyleb. Kıyamette bizge şefaatçi buluşunu nasip etken. Keçeleri bedar bulup kıyatken hatmi Kur'anlarımızını kabul eyleb. Kur'an-ı Kerim'ni bu dünyada bizge hidayetçi, ahirette ise şefaatçi buluşunu nasip etken. Kıraat kılınken ayetlerini her bir harflerine veredigen acrini, sevabini, Ramazan-ı Şerif'ni şerafetinden kubaytırıp bizlerine ata kılgın. Bu Ramazan ayı da Allah Subhanahu ve Teala biz aciz bendelerine özini rahmetine sezavar kılgın, mağfiretine sezavar kılgın, dozahtan azat buluşumuzga sezavar eylegin. Allah özinden yalvarıp sorayımız. El yurtni tinch aman qilgin, aziz vatanimizni jannat makon qilgin, xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin, barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin, o'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Alloh, ichimizda bemorlarimiz bor, ularni barchalariga o'zing shifoi komil, shifoi g'aybiy ato qilgin, musofiri borlarni musofirini hozir aylagin. Hacatı varlarının hacatını ravan eylegin. Perverdigara farzan taraflarına koşa koşa farzantlarını vergen. İlim taraflarına ilmi ladun, ilmi Rabbani vergen. Karz varlarının karzını uzuştu uzun perverdigara yardımcı vergen. Kasıpkardaki azizlerimizin berçilerine kasıplarına uzun bereke vergen. Mahsulatlarını mol kol buluşunu nasip kırgın. Dasturhanlarını tokun saçın eylegin. Turmuşlarını faravan eylegin. Büyük Ramazan'ın şerafatından elimiz, yurtumuz, halkımızın başına rahmetini yağdırgın, berekatini yağdırgın, yaxşiliklerini yağdırgın, Parvardigara turmuşumuzun faravan buluşunu, özümüz seni bergen nimetlerine şükrananı ornige koyup barışımızın özün yardımcısı bulgun. Allah özünden yalvarıp sorayımız. Uşbu hazır kınagına kılıngan tılavatlı Kur'an'ın sevabıdan otken bu erçe mumunu mumunat verdilerini bahremant eylegin. Hususen bizi vatanımızdan otken, Taşken şehriden otken, uşbu mescidini kavmadan otken azizlerini, bu mescidini kurup otkenler, onda ibadet kılıp otkenler, onda hizmet kılıp otkenlerini berçelerini, onda hizmet kıpturgenler, ibadet kıpturgenler, hemme hemmelerini parvardigara, o'zing xayr barakada bardavom qilib o'tganlarini rahmat aylab g'ariqi jannat qilgan doimo g'ariqi rahmat bo'lishlarini oxiratlari obod bo'lishini nasib etgan hozirda bu masjidni tutib turgan muhtaram imom domlamiz u kishining noiblari mutavallilari masjid hay'ati a'zolari masjidni qavmlari atrof ahalidagi hamma aholilar hammalarini o'zing hibs himoyingda asragin Mescidin hizmetinde alıp barayatken işlerini barakatlı buluşunu nasip etken, bularga acir sevaplarını köpeytirip vergen, daima yakşı hizmetlerde bardavan buluşlarını nasip etken, halkımızda hatmi Kur'an'da özini kelamini güzel kılıp oku barayatken karılarımızın özini hıfzı hımayında esregen, sağ selamet dinç aman kırgen, zihinlerini yana hem utkır kırgen, hafızalarını yana hem bakuvat kırgen, elimiz, yurtumuz, halkımız içi de Kur'an nurunu taratıp barışları berdavam buluşunu nasip etken, bularını tokup katta kılgan ata anaları, okutup karı kılgan ustazlarına izzet tacını kekizgen. Bu azizlerimizle okşagan karılarımızın sonları ve sıfatlarını yine hem ziyade buluşunu nasip etken. Allah şu cemaatte korkutarıp uzunca dua kutturgan azizlerinin berçelerini, ahli ayarları, aile azaları, kavmi karındaş, yarı dost biraderleri bilen sağ selamet dinç aman kılgın. Türlü bala afetlerden, havfı khatarlardan özün esregin. Umurlarına, rızklarına, kestlerine bereke vergin.
ibadetleri beredigen savabını köpeytirip bergen. Yani Ramazanlarga kayta Ramazanlarga kayta kayta kelip yani ibadette sabit kadam buluşlarını nasip etken. Allah hammalarımızni, barcha mu'min musulmonlarni, xususan bizi vatanimizdagi mu'min musulmonlarni aqidalari musaffo bo'lishini nasib etgan. O'zini Qur'oning, payg'ambarining sunnati asosidagi sof islom aqidasida sobit qadam bo'lishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Turli aqidaviy buzg'unchiliklardan, adashishlardan o'zing saqlagin. Xususan bugun zikr qilganimiz farzandlar, ularga yuradiganlar qatoridan Parvardigora bo'lishimizni hech ravo ko'rmagin. Hamma bu bardga dardga mubtalo bo'lganlarni o'zing ozod qilgin. U tavba qilib o'zingni sof aqidanga, sof diningga qaytishida o'zing yordamchi bo'lgin. Parvardigora ulug' Ramazon oyida ro'zadorlarga iftorlik qilib berayotgan azizlarimizni hammalarini ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergin. Iftorlikka hissa qo'shganlar, xizmat qilganlar, taom pishirganlar hammalariga dasturxonlarida og'iz ochgan ro'zadorlarga bergan savobingcha savoblarni bergan. Bu azizlarimizga qo'shilish qilgan yangi qo'shiladiganlarga ham ana shunday savoblarni ato qilgan. Alloh o'zingdan yolborib so'raymiz. Doimo sog'lik salomatlikda, ibodatingda sobit qadam bo'lishimizda o'zing yordamchi bo'lgan. Parvardigora o'sib kelayotgan yosh avlodlarimizni o'zing hifzi himoyangda asragin. Sog'lik salomatlik, tinchlik, omonlikda go'zal bir farzandlar bo'lib, unib o'sib borishlarida o'zing yordamchi bo'lgan. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.